Mana dostlar, hazır men ko'rsataman. O'zimni uyimdagi Qur'oni Karim kitobi va mana kiprik. Ko'pchilik ishonmashi mumkin, bu rost. Bu Qur'oni Karim, mana meni uyim. Shu joy bo'layotgan studiyam. Mana turib. Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketgan virusli videoni ko'rib, bu ishga qo'l urmasingizdan burun ushbu videoni ko'rishingizni tavsiya qilaman. Assalomu alaykum opajon, tuzimisiz, tinchmisiz, tanjoningiz sog'man aka. Mana bu Qur'onni bir xotinni, turk xotinni tushiga kiribdi payg'ambarimiz. Meni debdi, butun musulmonlarimga debdi, kuprigimni tashlayman Qur'onni ichida Baqrada. Bu yog'i o'tmaydi, Baqrani o'zida chiqadi, ochsanglar varaqlab. Men o'sha kiprigimni tashladim, hech kim kasal bo'lmaydi. Olib suvga solib qaynatib, hammalar ichinglar debdi. Hozir hammasidan chiqyapti. Hozir mana chiqdi, bizdan ham chiqdi, nimadan chiqdi, ko'pchilikdan chiqdi. Hozir solib suvga solib qaynatdik. Nima qil, betkol ichasiz, suv nima qilasiz ekan? Opir rasa hammamizdan chiqyapti. Avvalambor aytish kerakki, bunaqa ishlarni qilish, bunaqa jinnikatni fitnaga olib keladigan videolarni qilish, bunaqa gaplarni gapirish musulmonning ishi emas. Bu yerda qandaydir turk ayol chiqib olib aytyaptiki, meni tushimga payg'ambarimiz kirib, sallallohu alayhi vasallam kirib, shunaqa dedi deyapti. To'g'ri, agarda payg'ambarimiz Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamni tushiga kirsa, faqatgina o'zi kiradi va shayton uni qiyofasiga kira olmaydi deb eshitganmiz. To'g'ri, buni inkor qilmaymiz. Lekin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ham o'zini sifatlari bor, qiyofasi bor. Lekin biz u kishini, ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni ko'rmaganmiz, lekin sifatlari bo'yicha taniymiz. Agarda payg'ambarimiz tushiga kirgan odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni qanday bo'lganligini, qiyofasini, sifatlarini sifatlab beradigan bo'lsa, to'g'ri kelsa, biz buni tan olamiz, to'g'ri, boshqa ilojimiz yo'q. Lekin uzr so'rayman, qandaydir turkiyalik odam chiqib olib, men tushimga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kirdi va shunaqa dedi, endi biz kiprigimizni sho'rva qilib ichishimiz kerak ekan desa, uzr so'rayman, bu juda qo'pol tuyuladi, ham musulmon fikriga umuman to'g'ri kelmaydi deb o'ylayman. Eng achinarlisi shundaki, bu yerda juda ko'pchilik ushbu ma'lumotga ishonib, Qur'onni ochishlikka tushib qolishdi. Eng achinarlisi shuki, mening o'zimning tanishlarim ham shu ish qilishni boshlashdi. Va kamiga bu yetmaganidek, yana mendan ham shu ish qilishni so'rab ko'rishdi. Endi musulmon bo'lganingizdan keyin bunday qilib o'ylab ko'ring. Endi o'ylab ko'ring, insonning kipriga doim to'kiladigan narsa u, to'kilib turadigan narsa. Agarda inson bu Qur'oni Karimni o'qiydigan bo'lsa, har kuni masalan o'qiydigan kitob bo'lsa, bu odatiy hol, hamma kitobdan chiqadi. Bu ma'lumotgacha ham oldin chiqib kelgan, bu kipriklarni bunday qilib chirtib yoki bo'lmasam qo'limizda olib tashardik. Bu kiprikni Qur'onda bo'lishi, kiprik yoki soch tolalarini to'kilishi, bu bor narsa. Lekin ushbu Qur'oni Karimni o'qimaydiganlar yoki bo'lmasam bir yilda bir yoki bo'lmasam hayit paytida ochib o'qib qo'yadiganlar uchun bu yangilik bo'lib tuyulishi mumkin. Ko'p o'qiydigan, Qur'oni Karimni ko'p o'qiydiganlarning kitobidan doim chiqadi. Bu hayratlanarli narsa emas. Va shuni aytib o'tish kerakki, agarda kasallik Alloh xohlasagina insonga yetib keladi. Faqatgina shu Allohning izni bilan kasallik odamga yetadi. Bu kiprikni qaynatib ichasizmi, yo'qmi? Agarda Alloh xohlasa, bu kasallik baribir sizga yetadi. Agarda Alloh xohlamasa, bu kasallik sizga hech qachon tegmaydi. Lekin bilmadim, bu qandaydir yahudlarni o'ylab topgan fitnasidir, yoki bo'lmasam qandaydir mashhur bo'lishlik uchun, mashhurlik ortidan qilinayotgan narsadir bu lekin. Lekin bu ishlarni qilishni sizlarga maslahat bermayman. Birodaringiz sifatida shuni maslahat beramanki, bu videolarni tarqatishlikka sababchi bo'lib qolmang. Oxirida shuni aytib o'tmoqchimanki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, agarda kimki meni nomimdan yolg'on gapirsa, jahannamdan o'zini joyini tayyorlab olaversin demadimi? Shu borasida fikr yuritib ko'ringlar birodarlar. Ushbu videoni tarqatishlik bilan bunaqa yolg'onlarni tarqatishlikka sababchi bo'lib qolmayapmizmi? Shu haqida o'ylab ko'raylik. Assalomu alaykum, hurmatli jamoat vahnidan Qur'oni Karim ochiyroq. Ach. Turkiyadan gelen Baqara surasindaki deyirdi o, kiprik olacaktır. Ochiyroq.
и на 9 странице смотрите, что мы заметили. Бурно еще и тмедов, если она бахнули. Шприги Георгиевс, баха, обрали. Qayta aytamiz, endi Qur'onni o'qishlik uchun, varaqlash uchun albatta shu virus xavf solishligi kerakmidi? Ungacha o'zi Qur'oni Karimni har kuni ma'lum bir poradan, betdan, varaqdan o'qishligimiz kerak edi-ku. Qarasizmi-de, Qur'onni har kuni dastur qilib o'qib, har kuni Qur'onni varaqlab o'qib yurganlarda yo'q bu tashvish. Umuman Qur'onni qo'liga ushlamaganlarda shu tashvish bor-da, shular vos-vosga tushib qolgan. Voy, shuni topib qaynatib ichib olsa yaxshi bo'lib qolamiz ekan. Ey uni qaynatib ichishlik emas. Qur'onni o'zini oyatlarini o'qib, Qur'onni oyati o'zi shifo. Shunga o'zi amal qilsak bizga hech narsa yo'qmaydi. Alloh taolo Qur'oni Karimda va nunazzilu minal Qur'oni ma huwa shifo deb oyat nozil qilgan. Qur'oni Karim o'zi asli bandalarga shifo-ku o'zi. Je bunchalik endi sotib bo'lmaylik. Ba'zilarga o'zimiz aytdik. Yaxshi bo'pti senga. A Qur'on ko'tarib yuribdi. Umrida Qur'on ushlamagan. Yaxshi bo'pti. Shu o'qishni o'rgangin endi harflarni tanib olgin uni dedik. Rosti shu men qani Qur'onni umuman qo'liga ushlamagan odamlar Qur'on sirab qoldi hammasi. Voy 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 qayda ekan topaylik. Boshqa narsalar bor, uncha juda qimmatbaho narsalar bor. Shuni o'zini o'qib unga amal qilib yursak biz ikki dunyo baxti saodatga erishamiz. Bunaqa gaplarni yig'ishtiraylik, Qur'onni o'zi shifo. Tahorat qilib yuraylik, Qur'onni doim o'qib yuraylik. Tamom, o'zi Alloh bizga dard yo'qdi nima edi? U Qur'onni ichidan topib, kiprik topasimi, boshqa narsani Qur'onni o'zini Qur'onni ichida kiprikdi emas, qildi emas, Qur'onni o'zini qozonga solib qaynatib ichib yuborsangiz ham, agar iymoningiz bo'lmasa, Qur'onga amal qilmasangiz, bir tiyin u. Sizga virus ham hammasi yuqoriroq, Qur'onni o'zini qaynatib ichmaysizmi? Qur'onni o'zini o'qiylik. Bunaqa odamlar tashvishga qo'yib, hamma vaqtini olmaylik.